İngiliz dili grammatikasidagi madal fe'llardan biri bu to be, to madal fe'lidir. Uni o'tgan zamonga tushlaganda biz was, were, to qilib foydalanamiz. Va iloji boricha undan so'ng have yordamchi fe'li va fe'lning uchinchi shaklidan foydalaniladi. Bu holatda biror bir ishni qilish kerak edi, lekin o'sha ish harakat amalga oshmadi degan ma'noda tushuniladi. Ya'ni o'sha ish reja qilingan edi bajarilishlik, lekin o'sha ish amalga oshmadi ma'nosida. Masalan, I was to have met with my friends yesterday. Ya'ni men kecha o'rtoqlarim bilan uchrashishim kerak edi, deyapmiz. Lekin haqiqat shundaki, biz o'rtoqlarimiz bilan uchrasha olmadik. Shu sababdan e'tibor qaratasiz, ham was were, ham to, ham yordamchi fe'l have va fe'lning uchinchi shaklidan foydalanyapmiz. Buni albatta inobatga olamiz degan umiddaman.